assalomu alaykum rossiyada iqtisodiy inqiroz kuzatilmaydi deydi medvedev xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari medvedev o'zining telegram kanalida quyidagilarni ma'lum qildi rossiyaga kiritilgan sanksiyalar dahshatli emas biz bularning barchasini sssr davrida va ikki ming sakkizinchi yil ikki ming o'n to'rtinchi yil ikki ming o'n sakkizinchi yillarda boshdan kechirganmiz raqiblarimiz tez orada o'zlari muzokara stoliga qaytishadi ular allaqachon qaytishmoqda rossiya xitoy afrika va osiyosiz g'arb davlatlari oltin milliardlar emas balki cheksiz okeandagi mayda orollardir kim kimni izolyatsiya qilmoqda asosiy savol hozir shu rossiya bozoridan chiqishlarini e'lon qilgan g'arb kompaniyalari aslida qaytish haqida o'ylamoqda va ular hukumatlarni bosimi ostida bizni tark etishgan edi hech kim bizning bozorimizni yo'qotmoqchi emas g'arbda nafaqat targ'ib